Agar siz ham har kuni ovqat qilishdan charchagan bo'lsangiz, bir haftalik xuddi shunaqa menyu qilib qo'ying. Shunda umuman qiynalmaysiz. Dushanba og'ir kun, shuning uchun birinchi kuniga osh. Seshanba kuniga esa qozon kabob, chorshanba kuniga esa suyuqqina qilib moshxo'rda, payshanba kuniga esa achchiqqina qilib mastava, juma kuniga esa qanaqa tayyor qiymali mahsulotingiz bo'lsa, shuni sovorasiz. Agar haligacha yurakchani bosmagan bo'lsangiz, bitta bosib qo'ying, ko'rib xursand bo'laman. Endi to'rtta qozonni gazga qo'yib olib, birin-ketin hammasiga yog' quyib chiqamiz. Qizigandan keyin piyozlarni solib olib, qizartirib qovurib olamiz. Bunaqa usul bilan ancha-muncha vaqtingiz tejaladi. Birinchi qozonimizga qiymali mahsulotimiz uchun tagidagi qovurma joyini tayyorlab olamiz. Ketma-ketlikda ikkinchi qozonimizga moshxo'rda uchun go'shtni solib olamiz. Ikkinchi qozonimizga esa mastava uchun go'shtni solib oldik. Uchinchi qozonimizga esa osh uchun. To'rtta qozonni ham olovini o'rta olovda qilib qo'yinglar, baland qilib yubormanglar. Birin-ketin ketma-ketlik tayyorlab qo'yilgan sabzavotlarimizni hammasini solib olib, qovurib olamiz. Har bir taomni ketma-ketligi, tayyorlanish usuli profilimda chuqurroq qilib joylangan, albatta kirib ko'ringlar. Albatta Spice Expert ziravorlarni solishni unutmanglar. Taomingiz yana ham shirali va mazali bo'lib chiqadi. Yana bir sir asrori, ovqatinglar shirali bo'lib chiqishini xohlasanglar, albatta tomatni to'g'ri tanlanglar. Men doim ovqatlarimga Samara Food tomatlardan solaman. Bitta oshga tomat solmadim, qolgan hamma qozondagi ovqatlarimga tomat solib chiqdim. Bir oz 10-15 minut davomida qovurib olamiz. Moshxo'rda uchun moshni ham qovurilish jarayonida solib, yaxshilab qovurib olamiz. To'rtta ovqatni qovurib bo'lib, gaz bo'shagandan keyin qozon kabobni ham boshlab yubordim. Kartoshkani tillarang qilib qovurib olib, ketidan yirikroq to'ralgan go'shtni 5-10 daqiqa davomida past olovda pishirib oldim. Kartoshka va go'shtni albatta tuzlab, keyin qovurib olinglar. Tayyor taomlar sovigandan keyin морозилка ga qo'yib qo'yamiz. Qachon taom qilsak, qozonga solib, eritib, suv solib qaynatsanglar bo'ldi. Yurakchani bosib qo'yishni unutmadingizmi?